Xitoy turmusida yetayotgan Uyg'ur ziyoli Ilhom To'xti Yevropa parlamentining kishilik huquq va ifoda erkinligini qo'g'duvchilarga beriladigan Sakharov mukofotiga sahib bo'ldi. Yevropa parlamenti Ilhom To'xtiga mukofot berganligini e'lon qilish bilan birga Xitoydan bu Uyg'ur ziyolini qo'yib berishni talab qildi. Parlament boshlig'i Davud Sassoli Strasburgda mukofot haqida so'z qilganda Yevropa parlamenti Xitoy doiralaridan Ilhom To'xtini darhol qo'yib berishni talab qiladi dedi. Beyjingda iqtisod professori bo'lgan Ilhom To'xti 2014-yili Xitoy tarafidan bo'lgunchilik siyosati bor deb ayblanib, muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Saudiya Arabiston Misrga majburiy qaytirgan Uyg'ur o'quvchi g'oyib bo'ldi. Uchurlarga asoslanganda Misrda o'qiyotgan Sodiqulloh Nurmuhammad 23-oktyabr kecha soat 1da umr qilish uchun Qohiradan Saudiya Arabistonining Jiddiy shahriga kelgan. O Jiddiyga kelgandan keyin soqchilar tarafidan to'xtatib qo'yilgan. Soqchilar uni sen Xitoylarga o'xshamaydi ekansan deb Misrga qaytirib o'tgan. Savodoshlarining bildirishicha, Sodiqulloh sirliq bir shaklda yo'qolib ketgan. Amerika muavin prezidenti Mike Pence Amerikaning Hong Kongdagi namoyishlarning yenida ekanligini bildirdi. Pence Washingtondagi Wilson markazining qurilish yili munosabati bilan o'tkazilgan faoliyatda Amerika-Xitoy munosabatlari haqida so'z qildi. Xitoyning Hong Kong alayida ma'mur rayonida iyundan buyon davomlashayotgan namoyishlar haqida to'xtalgan Pence, Xitoyning Hong Kongliklarning huquq va erkinligini zo'r darajada cheklaganligini aytdi. Xitoyning Uyg'urlarga qilayotgan zulmi kun sayin kuchaymoqda. Qashqar viloyatining Yangichar noyisi Ardomo yezisidagi bir kentda nüfusning 45% lagerda ekanligi oshkorlandi. Qashqar Yangicharining Ardomo yezisidagi 1300 nüfuslik bir kentda 600 ga yaqin kishining, ya'ni nüfusining 45% lagerda ekanligi oshkorlandi. Dehqonlarning 20 digidek turmada bo'lg'ashqa, dehqonchilik ishlarini davlat ma'murlari va fidoyilarning qilayotganligi ma'lum. Amerika Havo armiyasi qo'mondonlik shtabi Saudiya Arabiston poytaxti Riyoddagi Shahzoda Sulton aerodromiga F-22 tipli urush aeroplanlarini qo'ndirdi. Amerika ishlab chiqargan tunji kundan boshlab bu tipli urush aeroplanini hech bir davlatga setib boqmagan. Sentabrda Saudiya neft zavodlari hujumga uchirgandan keyin Amerika ikki urush aeroplan floti, ikki boshqariladigan bomba batareyasi va bir mudofaa sistemasini Saudiya Arabistonga o'rlashtirgan edi. Okean ilmiy mutaxassislari tadqiqot jarayonida Nuhning kemasi haqida g'alati bayqashlarga erishdi. Olimlar Qora dengiz sohillarida milodidan burungi 400-yilga tava oz deganda 60 paraxod bayqalganligini e'lon qildi. Mutaxassislar bu bayqashlar Nuhning kemasi bilan munosabatli tafsilotlarni ta'minlab bera oladi deb qaramoqda. Doiralar tadqiqotning davomlashayotganligini bildirdi.